Ibot, men sizlarga bitta ma'lumot aytib qo'ymoqchiman-da. Qaranglar, mendan har doim so'rashadi. Doim. Bu narsa meni o'zim ham boshimdan o'tgan. Bilasizlarmi nima? Mototsikl birinchi olishimdan oldin men ekipirovkalar olganman. To есть, shlem olganman, mana men bilan olganman. Ibot bularni olganman. Motobo'tlar. Mana hozir shuni egnimda turgan hammasini, даже sumkamgacha Moto Gear'dan olganman. O'zingizlar so'rasanglar, kiyimchalaringiz qayerdan olasiz? Mana shu turishimda ham meni ichimda masalan ekipirovka bor. Zashitkalar. Ular nima uchun kerak bo'ladi? Yiqilganinglarda zarba qaytaradi. Mana bu narsalar jonimizni masalan oddiy bitta mototsiklga tikorish ozgina xato bo'ladi deb baribir ham sababini qilishimiz kerak. Shuning uchun men sizlarga hozir bitta zo'r ma'lumot aytib qo'ymoqchiman. Qaranglar. Bu yerda assortimentlar katta.